O'zim tashlab qo'yaman. Ha, yo'q, ovora bo'lmang. Telefonlarni hammasini o'chirib qo'ygan. Nima qilishni bilmayapman. Qayerdan topishni bilmayapman. Bilaman, lekin shu yerda. O, Karina, siz bilasiz hamma narsani. Yaxshi ko'rmasangiz tegmasdingiz. Voy. Tushunmadim men seni. Nimani tushunmaysan? Mana! Maraz! Agar mana shu bolalarim bo'lmaganida, sendek xotin bilan bir daqiqa ham yashamas edim. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Ke, mana buni ham yegin. O'g'il bolani kuchi ko'p bo'lishi kerak. Qanday yaxshi odam a. Eh, dunyoda shunaqa uyim, joyim degan erkaklar ham bor. Qilishni bilish kerak. Lekin o'g'il bola qo'lida hamma narsa afsus, kelishi kerak. menga unaqasi Yurishni uchramagan. bilish kerak. Zo'rg'a qilar ekansiz. Qaniydi menga ham bolamni ko'ngliga qaraydigan bir mard erkak uchrasa. Sen qilishing kerak. Tushundingmi? Balkim bosib o'tgan yo'lim qaysidir qilgan xatolarimni jazosidir. Eh, mayli. Bolamni ish qildirmayman. Xotinim qiladi. Allo? Alo. O, G'ayratjon, Opa, assalomu alaykum. Yaxshimisan? Alo, opa. Eshityapsizmi? Yaxshi, rahmat. Alo. Yaxshimisan, ukajonim? Связь yaxshi emas, opa. Aloqa yo'q. Ha, alo, eshityapsanmi endi? Opa, Ha, haligi telefon qilib bitta so'rang. Xo'p. Yer masalasi nima bo'ldi ekan? Ha, o'zing quvur. Jiyaning bo'lsa. Olasanmi, yo'qmi? Ha, Ali qayerda o'zi? E, Toshkentda u. Kelgan yana qaytib. A, yo'q, keldimi? Ha, keldi. Menimcha, shu yeringni olgani qaytdi. Ha, mayli bo'lmasa, o'zim telefon qilib gaplashib ko'raman. Shunaqa qilgin. Nomerini tashlab yubora qoling. Voy, qanaqa tog'asan, ukam? Raqamini yozib olmaganmiding? Yo'q, yozib olmagandim nomerini. Voy, bo'ldi, men senga tashlab yuboraman. Ey, sendaqa tog'adan o'rgildim. Voy, tavba qildim, ey. Uyalmasdan birovni uyida qolganingizni qarang. Sen uyalmayapsanmi? Senga kim bu uyni egasi? Bu uy egasimi? Hmm? A, menga o'zimni onamdek bo'lib qolgan. Shundoq katta uylarni mana menga ishonib, topshirib tashlab ketganlar. Ha, xo'p, demak, qaynonam uyi ekan, begonani uyi emas. Ana ikkita qizlardan qochib kelib, shunaqa maza qilib uxladim. Ana shu kichkina joyga sig'dim. Bugun ham qolaman. Ertaga ham, indinga ham shu yerda yashaymiz. Tavba qildim. Nima qilibdi? A, ketdik desam, o'zing ketmayapsan-u. O'zing majburlayapsan qolishimga. Men jinniman desam, siz mendan ham jinni ekansiz-u. Endi bildingmi? Xullascha, yo'q desang ko'tarib olib ketaman. Tushundingmi? Bo'ldi, yig'ishtir endi. Tushunarli? Borishga qo'rqyapman. Ha, bir uyimizda ajinalar bor-da, qo'rqasan. Ajinadan yomoni bor. Ajina bo'lganda ham qo'rqmas edim. Uyimizdan hamma ajinalar qochib ketgan shularni deb. Xo'p, mana sen ham sekin-sekin mana shunaqa qilib jahlingni ko'rsatib tursang, o'ziga kelib qoladi. Sal qoldi meni do'pposlashiga. Kuchim yetmasdi ularga. Bo'pti, ketaylik. Bor, kiyimingni yig'. Bo'l. Ey, Uff. Mana shu yerdan hozir ko'tarib olib ketaman. Nima, ishonmayapsanmi menga? Bo'pti, odam sharmanda qilmang. Bo'l. Oy, xudoyim. Ey. Bilardim o'zi. Voy, nima? Bo'pti, xo'p, bor. Hali ham shu yerdamisan? Bor. Voy, men sizni. Hozir ko'tarib olib ketaman hozir, bo'l. Bilardim. Borishingni, jon deb borishingni bilardim. Bo'ldi, bormayman. Ha, bo'pti, hazillashdim. Hozir. Voy, Assalomu alaykum. Keling bola. Va alaykum assalom. Men ichki ishlardan Azimov bo'laman. Izzat uydami? Izzat yo'q edi uyda. Tinchlik bolam, nima bo'ldi? Kelishi bilan bo'lmasam Shayxon Tohir ichki ishlarga o'tsin. Nimaga o'zi? Borganda gaplashamiz. Mayli, xo'p. Xo'p. Nima bo'ldi ekan? Alo. Alo, Ha, oyi. Izzat? Labay. Ey, kevasalam o'zi? Ha, oyi, boryapmiz. Tinchlikmi o'zi? Hozirgina ichki ishlardan kelib seni so'rashdi. Rovdiga borarkansan, Shayxon Tohir tumaniga. Uff, obbo. Anu Aziz menimcha ustimdan yozib yuborgan. Nimaga? Kecha uruvdim. Qanaqa Aziz yana? Opoqingni o'g'limi? Ha, o'sha. Jonga tegdi o'sha ham. Nimaga urding o'zi? Asalni tinch qo'ymayapti. Ish qilib qattiq urmovmiding? Ha, yo'q, ha. Nimaga yozibdi unda? Barmoq tegsa ham yozarkan u. Kelasanmi? Ha, bo'pti. Boraman hozir. Xotining keladimi? Ha, hozir boramiz. Bo'pti, Olib boryapman uni ham. Xo'p, yaxshi o'tiringlar. Asal! Bo'la qol, tushyapsanmi? Ha, mana. Bo'l. Voy. Anu ustimdan yozgan menimcha. Kim? Aziz. Uyga ichki ishlardan odam kelibdi. Voy. Hozir kelibdimi? Bo'pti, ketdik. Bo'pti, yuring. Zamira, Kuzatib qo'yaman opa. Go'zalim, chiqyapsanmi? Ha, chiqdim. Qayoqqa shoshyapsiz? O'zing-ku? Toqqa boramiz deding. Men aytmadim, siz aytdingiz-u. Ketdimi? Hozir shunday ishimni hal qilib olay. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Turdingizmi? Turdim. Yogaga boring. Xo'p, men pulini to'laganman. Bekorga puli ketmasin. Ha. Tog'am qilyaptilar. Assalomu alaykum tog'a. Va alaykum assalom, jiyan, yaxshimisan? Yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, bu ne jim bo'lib ketding? Yer olmaydigan bo'ldingmi? Yo'q, nega unaqa deyapsiz? Ha, menga pul kerak edi, o'shanga nima qilishni bilmayapman. Ha. Agar sizga zaril bo'lsa, bugun borib berib yuboraman. Shunaqa qilgin jiyan. Yer hal qilaylik. Xo'p. Bugun unda ko'rishamiz, tog'a. Bo'ldi, kutaman. Qayerga bugun borasiz? Toqqa chiqamiz dedingmi? Tog'amnikiga boramiz. U yoq ham tog', bu yoq ham tog'. Siz o'rganib qoldingiz bahonada. Bir o'q bilan ikkita quyonni. Menimcha keldi o'sha qiz. Qarab keling. Men tushunmadim. Sen yogaga bormoqchimisan? Ha, Go'zal opa tayinladilar-ku borishimni. Ha, Go'zal opang bilmaydi-ku. O'zi bolani zo'rg'a saqlab qolgan bo'lsang. Nima qilay unda? Sen borib so'ragin. Yo'gi mumkinmi, mumkin emasmi? Bo'lgan voqeani aytib bergin. Men boladan ham ko'ra seni sog'lig'ingni o'ylayapman. Mayli, borib so'rab ko'raman. Tog'amni oldilariga borasizmi? Mayli, salom ayting. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz bilan gaplashdimmi? Ish bo'yicha kelgandim. Ha, men go'zalman. Lekin sizni kichkina qiz deb o'ylagandim. Marjona menga kursdoshim degandi. Yo'q, Marjona meni qizim bilan kursdosh. Ha, mayli, keling. Keling. Mayli, rahmat. Voy. Shahboz aka shoddanmi deysiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Choy ichdingizmi? Yo'q-da, ishdan ortmadim. Shoshib chiqib ketuvdim ertalab. Qarang, men nima pishirdim. Ye, nima ekan? Yeb oling issiqqina. Oo, blinchiki. Qayerdan bildingiz meni blinchik yaxshi ko'rishimni? Bilmasam. Taxmin qildim. Juda mazali-ku. O'zingiz qildingizmi? Ha, Qolganlarini ham yesam maylimi? hammasi sizga. Rahmat. Alo? Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz Ayub boyizmisiz? Voy, o'g'lingiz-chi ichib ketib, isitmasi chiqyapti, kelib olib keting. Doktorga olib boring uni. Ertalab yaxshi edi-yu. Bilmasam, nimadir yoqmagan narsa yegan. Tinchlikmi? O'g'lim bog'chada ichib ketib qopti. Isitmasi chiqayotgan ekan. Kelib olib keting deyapti. Feruza opa? Ha. O'g'limni mazasi bo'lmayotgan ekan. Bog'chaga borib olib kelishim kerak ekan. Maylimi? Xo'p, borib keling. Xo'p, rahmat. Feruza opamga aytib qo'ydim. Men borib kelay, doktorga olib boray. Keyin ishga kelasizmi? Bilmayman endi. Doktorga borib ko'ray, nima deydi. To'xtang, bo'lmasa o'zim olib borib kelaman. Bu yerda ish ham yo'q hozir. Yuring. Oyi. Ha. Telefoningiz. Kenayim qilyaptilar. Tushyapman. Mana oyi, men. Alo. Opajon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, Nigina, qalaysiz? Yaxshimisiz? Ha, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Bolalar yaxshimi? Yaxshi, bolalar yurishibdi. Opajon, qarang, anu pirog qiluvdim-da. Shunga o'qiyapman-u. Xo'p. Aha. O'shanga pirog yarmini taksidan chiqarib yuboryapman. O'shani olib qolasizmi? Voy, malades. Qalay, qiynalmayapsizmi? Issiqlarda? Yo'q, hozircha hammasi yaxshi. O'zingiz tuzukmisiz? Bolalar yaxshimi? Bolalar yaxshi, o'zim yaxshiman. Voy, opajon. Eshitdingizmi? Anu Daryo opa ikki qat ekanlar. Qanaqasiga ikki qat bo'ladi? Voy, eri bilan yashamaydi-ku. Men ham eshitib hayron qoldim, lekin ular erlari bilan yarashgan ekan-u. Borib kelib yurgan ekanlar yonlariga. Voy. Homilador ekanlar, endi birin-ketin tug'arkanmiz hammamiz. Qanaqasiga? Esiz joyidami? Nima deyapsiz? Mana, kasalxonadan chiqdilar-ku. Oyijon aytdilar, endi o'zingni ehtiyot qil, og'ir narsalar ko'tarma. Yana tag'in bolang tushib qolmasin dedilar-da. Oyimmi? Ha. Voy, tavba. Men xabarim yo'q. Voy, eshitmaganmidingiz? Yo'q. Bo'pti opajon, pirog chiqarib yuboryapman. Ovolarsiz, a? Ha, xo'p, xo'p, mayli. Bo'pti. Qanaqasiga? Voy. Nima oyi? Hech nima? Kim ikki xat ekan? Xolam ikki xat ekanlar. Nima sen bunaqasan, Shahina? Dunyoda bitta daryo bormi? Yosh qizsan, qizi ko'rmagin. Kattalar gaplashayotganda quloq solmaydi, uyat bo'ladi. Qiz bolaga yarashmaydi. Assalomu alaykum, Feruza opa. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchab qolmayapsizmi? Yaxshi kelyapsiz. Yaxshi ishlayapsizlarmi? Ha, rahmat. Savdo qanaqa? Bo'ladi. Ha, yaxshi. Amallab. Yangi qizimiz keldimi? Voy, bolasi kasal bo'lib qopti. Bog'chadan telefon qilib chaqirishdi. Feruza opa. Yugurib o'sha yoqqa ketdi. Nimaga bunaqa ekan ishchilar? 2 kun ishlaydi-da, keyin boshlaydi qilig'ini. O'shaning uchun ham men bolalikni olgim kelmaydi ishga. To'g'ri. Shahboz ko'rinmaydi. Shu yerda yuruvdilar. Men ko'rmadim lekin. Kirishim bilan qaradim. Bilmasam. Mayli. Siz do'konga qaravering. Men hisob-kitoblarni qilib, keyin yana gaplashamiz. Xo'p, mayli. Allo? Oyi. Ha, Layla. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Daryo ikki xat ekanmi, oyi? Voy, sen qayerdan eshita qolding? Darrov keyin telefon qilib shuni ham senga aytdimi? Voy, kelinman bilarmidilar. Sen qayerdan eshitding? Keliningiz aytdi. Obbo. Bu kelini dastidan uyda siram bekitolmas ekansan-de. Yo'q, rostdan ikki qat ekanmi? Ha, ikki qat. Eri bilan yarashibdi. Erini yoniga borib kelib, bo'p qopti. Endi nima qiladi? Oldirmaydi-yu tirik bolani. Voy, oyi, u jinni erini kechiribdimi? Endi nima qilasan? Eri ko'z ochib ko'rgani, bolalarini otasi. Voy, oyi, urush bermadingizmi? Voy, Layla, boshim ortmagin. Nima qilyapsiz o'zi? Endi ishga keldim. Keyin gaplashaylik shuni. Tinchgina ishla ishda men, xo'p? Xo'p, bo'pti. Kuyovingiz nima qilyapti? Ha, yuribdi, ko'rmadim lekin. Yurgandir qayerdadir. Mol. Nimaga? Asabimga tegyapti shu kunlarda. O'zingni hamchi tiling yomon. Nima bo'lsa tilingdan ko'r, o'zingdan ko'r. Bo'pti. Xo'p. Ali aka, ketdikmi? Ha, seni kutib o'tdim. Men ayolga hamma yo'lni tanishtirib chiqdim. Shunda qoldirmayman-u. Yuring, ketdik. Birato'lasi Daryoni ham tashlab ketamiz. Xo'p. Daryo? Daryo? Ha? Yuring, sizni yogaga tashlab o'tamiz. Bolalar-chi? Uyda odam bor-ku, 2 soatda qaytasiz, hech nima qilmaydi. Mayli, kiyimlarimni olib chiqay. Yur go'zal. Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom, bola. Keldik. Keldinglar? Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi qizim? Rahmat, o'zingiz Jonim bolam. Boshqa unaqa qilmang. Xo'p, oyijon. Bu qizlarni endi uchalamiz amallab tarbiyalaymiz. Xo'pmi? Amallaymiz, amallaymiz. Bolam, sen tezda Rovdiga borib kelgin. Ha, aytgancha. Bo'pti, men ketdim. Azimov degan odamga uchrarkansan. Ha, ana u kuni telefon qilgandi. Ha, telefon qilgan bo'lsa, nomeri bor ekan. Borib qo'ng'iroq qilasan-da, qaysi xonadaligini bilasan. Xo'p. Bor, meni ham ko'nglim xotirjam bo'lsin. Xo'p, sizlar yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Bor, bolam. Hech qayerga qo'yavermang. Yo'q, endi qo'yavermayman. Boylab qo'ying buni. Bo'pti, yaxshi borib Xo'p, Yaxshi bo'pti. borib kel. Yuring qizim. Yaxshimisiz, o'zingiz? O'zi yaxshimisiz? Keling. Charchamadingizmi? Qizlar qani, oyijon? Qizlar uyda. Voy! Kelin posha kelibdilar-yu. Hey. O'zi kelar yor-yor, o'zi ketar yor-yor. Voy ana buva, xizmatingizni qilishga kelibdilar-yu. Bu yoqqa kel yonimga. Ha? Bu nima qiliq? Nima qilyapsiz? Baqirma. Bu seni onang bo'ladi, tushundingmi? Nima qilyapsiz? Nima bu baqir-chaqir buvi? Nima bo'ldi? Mani onam emas bu. Hech qachon onam bo'lmaydi. Bo'ldi. O'chir ovozingni. Urdingizmi? Kerak bo'lsa uraman. Seni ham uraman, tushundingmi? Sizni haqqingiz yo'q bizani urishga. Ikkoving ham haddingni oshding. Buva! Nima buva? Bu bizani uy. Xohlasangiz keliningizni olib keting. Biz hech qachon ona demaymiz buni. Oyjon, ko'rdingizmi? Bu uyda men qanaqa qilib yashashim mumkin? Ayting, qanaqa qilib? Bular meni hech qachon qabul qilmaydi. Bola. Xavotirlanmang. Kerak bo'lsa, bugunoq ularni olib ketaman. Sizlar tinch yashaysizlar, maylimi? Bo'pti, xavotirlanmang, xo'pmi? Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hali yoshda, ular ham o'ziga kelib qolar, xo'pmi? Yuring, bola. Xo'p, puli bormikin? So'radingmi? Bilmasam so'ramadim. A uyga qanaqa qilib yetib oladi u? Yetib olar. Namuncha o'ylayverasiz daryoingizni? Nima qilyapsiz? Hozir pul berib kelay. Menga qara. Suvda avtobusda yurmagin. Puling bormi? Bor. Men pulni olib qo'y. Xo'p? Mayli, rahmat. O'zingni ehtiyot qil. Bo'pti. Ko'rishguncha. O'tiringlar. Sevinch. Labbay. Muslima keldilarmi? Ha, keldilar. Chaqiraymi? Yaxshi bo'lardi. Hozir. Muslima, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Qarang, homilam tushib qolishiga sal qoldi. Shunga biroz qo'rqyapman. Yogaga qatnashaymi, yo'qmi deb. Agar unaqa bo'lgan bo'lsa, o'zingizni asrab turganingiz ma'qul. Tug'ishga yaqin kelsangiz, tug'ishingizga osonroq bo'ladi. Ha, mayli. Unda kelishimdan avval sizga qo'ng'iroq qilaman. Rahmat, Sevinch. O'zingiz bilan avval uring, kiyinib chiqing. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Keling. Uyimga borgan ekansiz? Tinchlikmi? Siz bilan 3-4 kun oldin gaplashuvdik, esingizda bo'lsa. Xo'p, ha. Madinani masalasi bo'yicha. Xo'p. Topildimi? Afsuski, murdasi topildi. Rohat ko'lida. Qanaqasiga tushunmadim. U o'zini o'ldirdimi yo? Endi buni tagiga yetamiz. O'zini o'ldirganmi? O'ldirishganmi? Onasini aytishi bo'yicha Madina siz bilan yaqinroq bo'lgan ekan. Ular sizdan gumon qilishyapti. O'zim hozir eshitib turib, o'zim hayron qolyapman. Nima deganingiz bu? Axir Madina men homiladorman deb yig'lab keldi. O'zicha shantaj qildi. Ota-onam bilsa, akalarim bilsa o'ldiradi. O'shanga boradigan joyim yo'q, u yoq bu yoq. Uyni mo'ljallab, 2-3 ta uyim borligini bilardi u. Xo'p dedim, mayli dedim, farzanding uchun, qornida farzandim bor degani uchun, mayli dedim, farzandim ko'chada qolmasin deb yordam sifatida mana o'sha haligi kvartirani berdim unga. Shu? Xo'sh, ekspertiza natijalariga qaraganda u homilador bo'lmagan. A? Homilador bo'lmagan? Xuddi shunday. Xullas, sizga bitta yaxshi maslahatim. Xo'p. Siz o'zingizga bitta advokat oling. Endi bu yog'i tekshir-tekshir, chaqir-chaqir bo'ladi. Mana bugun chaqirganligim to'g'risida, Madinani tanishligingiz to'g'risida, qachon oxirgi gaplashganingizni hammasini yozib bering. Mayli, bemalol. Alo. Ada. O qizim. Kelayotganingizda banan bilan qovun olib keling. Xo'p. Ko'proq banan oling. Xo'p qizim. Boshqa narsa kerak emasmi? Yo'q, bo'ldi, shu yetadi. Bo'pti, xo'p. Ha, nima bo'ldi? Ukol qildi. Kecha menga dori olishimiz kerak yo'ldan. Achon qil. Ketdik bo'lmasa, dorixonaga kirib chiqaylik. Xo'p. Zamiraxon, qalaysiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aldoqchi qiz ekansiz, a? Nega unaqa deysiz? Tushlikka chiqmayapsiz? Bizda ishxonani o'zi tushlik beryapti, shuning uchun. Nima qilibdi? Qizlar bilan chiqinglar, mehmon qilaman. Xo'p, aytaman qizlarga. Yaxshi. Kiyimim tayyor bo'ldimi? Ha, tayyor bo'lgan sizniki. Mana. Voy, rahmat. Xo'sh. Bugun nechida ketasiz? Bugun vaqtliroq ketaman. Chunki do'konimga borishim kerak. Tashab qo'yaymi? Ha, yo'q, ha, shart emas. Siz ishdan qolmang. Siz bunaqa hadeb meni o'rgatib qo'ymang. Nima qilibdi? Siz menga tekin taksi bo'lib qolasiz. Mayli. Bahonada Xadicha bilan Samandarni ko'rib kelaman. Xo'p. Bugun o'zim ketaman. Rahmat. Ha, pulni menga yozib qo'yarsiz, a? Biz o'zi xo'jayin bilan kelishib olganmiz. Aytdilar sizni. Yaxshi. Xo'p. Mayli, ko'rishamiz, rahmat. Xo'p, mayli. Yaxshi boring. Xo'p. Alo. Alo, Daryo. Ha. Layli, yaxshimisan? Yaxshimisan o'zing? Nima qilyapsan? Uydaman. Ha. Seni sog'inuvdim, bormoqchi edim. Mundoq opam bor deb ham eslamaysan nima? Ha, o'zing qishloqda qolding-ku. Qayerdasan? Lokatsiya tashlarsan balki. Akangnikidanmisan? Ha, shu yerdaman. Kelaman desang bemalol. Bo'pti, tashlab qo'yib boraman. Mayli. Shahina. Ha. Ukalaringga qarab tur. Men hozir 1 soatda kelaman, xo'p? Qayoqqa ketyapsiz? Voy, sen meni qaynonamsan a? Qayoqqa ketyapsiz? Nimaga ketyapsiz? Adamdan so'radingizmi? Shahina, kechadan beri shunaqa asabimga o'ynavasan, adang keling. Senga yana aytyapman, so'ramayman. Senga achot bermayman. Oyi, asabiy bo'lib qopsiz. Ha, bo'laman-de. Mana 3 ta bola. Ading bor, kamiga buving bor. Ha, bo'laman-de. Men bitta o'zimman. Ichki xotirjamlik his qiling, oyi. Dori iching. Spaga boring. O'zingizni seving. Bunaqada kasal bo'lib qolasiz. Yo'q-e. Ichki xotirjamlik sen qachon bilasan? Kino ko'ring. Sen oxirgi paytda juda ko'p kino ko'rvording. Shu televizorni o'chirtiraman. Undan ko'ra o'tirib kitobingni o'qi. Darsingni qilgin. Telefondan boshingni ko'tarmaysan, televizordan boshingni ko'tarmaysan. Mana? Telefonda audio kitob o'qisa bo'ladi. Sen telefonda ham kitob o'qimaysan. Anu, bir narsalar qilib o'tirasan-u. Shakina, asabimga tegmagin. Ovqat tayyor. Bolalarni qorni ochsa ovqat berasan. To'polon qilmasdan bolalarga qarab o'tirasan, xo'pmi? Xo'p. Tushunding-a? To'polon qilmanglar, opangni aytganini qilgin, xo'pmi? Xo'p. Ketdim men, kelaman. Voy. Svet o'chib qopti. Rahmat, Shahboz aka. Svet yoqish kerak-ku. Yo, mayli, 1-2 kun amaliymiz. Voy, qorong'uda o'tirasizlarmi? Pul yo'qmi svetga? Yo'q, oxirgi pulimni doktorga berdim. Yaxshiyam dorini siz olib berdingiz. Voy, dori mashinada qoldi-yu. Voy, hayolim joyida emasdi. Hozir olib kelaman. Menga qarang. Svet shotini nomerini yozib turing. Mana shundan pul o'tkazib olsangiz bo'ladi. Voy. Xijolat bo'lmang. 300 mingmi, 400 mingmi tashlang, qancha ketadi? Yo'q, 50 ming yetadi. Yo'q, siz tashlavering. Keragicha. Konditsioner yoqasiz. Kunni suvligini qarang. Konditsioner tez yeb tashlaydi. Hozir dorini olib kelaman. Xo'p. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan, yaxshimisan qizim? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi, ha. Keling. Oyi! Xolam keldilar. Voy, qanaqasan bolam, yaxshimisan? Yaxshi yuribsan? Zo'rmi xola uyimiz? Zo'r. Layli. Voy, Daryo. Yaxshimisan? Qanaqasan? Yaxshi keldingmi? Ha, rahmat. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, o'zing qanaqasan? Rahmat. Voy, uylar dahshat-u, ha? Akam shunaqa boymikan? Ha, shunaqa. Ma, ol. Ol qizim. Nima qilib oborib Voy, beribsan? oborasi bormi? Bolaga shirinlik oldim. Nima gaplar o'zingda, yaxshimisan? Sog'lig'ing joyidami? Kelarmikilar akam? Bilmasam, ular qishloqqa ketishgan. Sen yurchi, senga bir gaplar bor. Yur, qatga kiramiz. Yur bu yerga. Xo'sh, Daryo xonim. Qani o'tir. Mendan bekitgan sirlaringizni ochasizmi? Voy, qanaqa sir? Yangilik eshitdim. Nima ekan? Homilador ekansan. Erimni kechirdim. Ko'rishib turibmiz. Aybim tug'maganim bo'lsa, ajrashamiz. Men sizga 5 yil avval aytganman, ajrashamiz deganman. Madinani murdasini topishibdi. Lekin qizig'i bilasizmi nima? Homilador emas ekan. Bolasi tushib qolishga sal qoldi, xudo asradi. Qachon? Voy, aytmadimi? Ke, ikkalasini urushtirib qo'yamiz adang bilan-da. Qutulasan sen. Endi sizni eringiz boy, Go'zalxon. Sizni eringizga osilishi mumkin. Bu iflosdan lekin ko'p narsa kutsa bo'ladi. Shunaqalikka shunaqa qo'limga tushsa-da.